Jannat onalar oyog'i ostida-ku desar. Jannatni istaganlar onasini rozi qilar. Ona buyuk, muqaddas, shubha yo'q bu fikrga. Biroq otamiz ham bor, ular ham jannat. Ona, ona deymiz-u otamiz qoladi yolg'iz. Ular bo'lmaganida bo'lmasdi-ku o'g'il qiz. Bu ko'rkam zamonlarda ayol aziz mukannam, erkaklarga so'z qolmas, go'yo emas-ku odam. Otalarning hurmati o'z joyiga qo'ymaymiz, lekin onamiz ko'nglini har soniyada o'ylaymiz. Telefonga qaraylik. Qachon qildik qo'ng'iroq? Onajonim deymiz-u otamiz chetda biroq. Lekin shunda ham bizni teng ko'radi otamiz. Lekin mehri teng emas, ona butun hammamiz. Bolalikda, sho'xlikda biz uchun bor bo'lgan. Uyga sosibgina issiq non olib kirgan. O'qitdi-ku kam qilmay ko'nglimizni so'radi. Sal olis bo'lib qolsak, ko'nglimizni so'radi. Ota, ona davlatdir, bu qadarki foydamiz. Qirolicha onalar-ku, sultonlar-ku otamiz. Sulton bo'lmasa davlat, davlat bo'lmay qoladi. Onani ona qilgan aslida otalarimiz bo'ladi. Ikkisini teng ko'raylik. Ona borki hayot bor. Otasini asragan ham jannat. Rahmat. Baraka.